Hormang, hormang ustaga endi. Charchamayapsizmi? Ha? Уровень lar bilan hammasi, xudo xohlasa, четкий. Санузел. Kanalizatsiyalar chiqibdi hammasi, xudo xohlasa. Buyog'i endi to'plik polni qilib uchashgan tortib olish qolibdi, xudo xohlasa. Ha, ozgina ishlarimiz qoldi. Uchinchi etaj mansarda. Mansarda. Kanalizatsiya montajlarimiz nihoyasiga yetib qoldi. Dush bilan unitaz, bitta раковина qo'yilyapti, o'rtaga trap. Bu yoq tomonlari hamma yoq тёплый пол bo'ladi. Narigi tomonlar hamma yoq тёплый пол bo'ladi.